O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti yangiliklarni taqdim etishda davom etadi. Efirda men Ramazon Najmiddinov va assalomu alaykum. Joriy yilning 3-iyun kuni O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti teatr san'ati, estrada va ommaviy tomoshalar rejissyorligi ta'lim yo'nalishi 2-bosqich talabalarining o'quv amaliyoti yakuniga bag'ishlangan hisobot taqdimoti bo'lib o'tdi. Mazkur taqdimotda o'quv bo'limi, amaliyot bo'limi xodimlari, fakultet dekani, kafedra mudiri va professor o'qituvchilari ishtirok etishdi. Taqdimot qizg'in savol-javoblar va munozaralarga boy tarzda o'tdi. Kurs rahbari PhD professor Jahongir Mamatqosimov, amaliyot rahbar Shahobiddin Ikromov. Joriy yilning 22-26 may kunlari Turksoy boshchiligidagi ilk marotaba O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutida birinchi xalqaro talabalar teatr festivali bo'lib o'tgan edi. Ushbu festivalda qardosh o'lkalar qatori Ozarbayjon Davlat madaniyat va san'at universiteti talabalari oliygoh rektori Jayron Mahmudova bilan birgalikda muvaffaqiyatli ishtirok etishdi. Kuni kecha rektor Jayron Mahmudova va festival ishtirokchisi bo'lgan talabalar Ozarbayjonning mashhur Medeniyet TV telekanalining festivalga bag'ishlangan sonda ishtirok etib, mamlakatimiz, shu jumladan O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti haqida o'zlarining iliq fikrlarini bildirib o'tdi. Bundan tashqari, efir davomida talabalar tomonidan o'zbek milliy raqslar ham ijro etildi. 3-iyun kuni O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti xalq ijodiyoti fakulteti folklor va etnografiya kafedrasi dotsenti Bibayisha Kudaybergenovaning 60 yillik yubileyiga bag'ishlangan ijodiy kecha bo'lib o'tdi. Ijodiy kechaga O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti rektori vazifasini bajaruvchi Eldor Shermanov so'zga chiqib, Bibayisha Kudaybergenovaning yoshlarga ta'lim tarbiya berishdagi ko'p yillik samarali faoliyatini alohida e'tirof etib, bundan keyingi ishlarga ham muvaffaqiyatlar tiladi. Konsert dasturida betakror navolar yangrab, bir-biridan go'zal raqslar ham ijro etildi. Oliygohimizda doktorantlar hisoboti ko'rib chiqildi. 3-iyun kuni O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti rektori vazifasini bajaruvchi Eldor Shermanov hamda ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektor Sobirjon Jumayevlar institut professor o'qituvchilari tomonidan ilmiy tadqiqotchilarning hisobotlari ko'rib chiqilib, aniqlangan kamchiliklar yuzasidan tegishli tavsiyalar berib o'tildi. O'zaro hurmat va do'stlik millatimiz mentalitetining ko'rikidir. 5-iyun kuni O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutida teatr san'ati fakulteti talabalari uchun huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan jinoyat va huquqbuzarlikni oldini olish bo'yicha profilaktika tadbiri tashkil etildi. Unda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi transport departamenti mas'ul xodimlari ishtirok etishdi. Tadbirda so'zga chiqqan mutasaddilar jamoat transportida insonlar gavjum bo'ladigan hududlarda jamoat tartibini saqlash va unga oid huquqiy tushunchalar va ularning ijrosi haqida batafsil ma'lumot berib o'tishdi. Shuningdek, tadbirda O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti rektori vazifasini bajaruvchi Eldor Shermanov ham so'zga chiqib, ertangi kun egalari bo'lmuş yosh avlod barcha jabhalarda, jumladan jamiyatda ham insonlarga namuna bo'lishi, madaniyat va san'at sohasi xodimi sifatida insonlar orasida o'zaro hurmat, jipslik va do'stlikni targ'ib qilish lozim ekanligini alohida ta'kidlab o'tdi. Joriy yilning 5-iyun kuni oliygohimizga Qirg'iz-Turkiya Manas universiteti rektori professor doktor Alpaslan Ceylan tashrif buyurib, institutimiz rahbariyati bilan uchrashdi. Uchrashuv davomida ikki tomonlama hamkorlik aloqalarini rivojlantirish, akademik almashinuv va boshqa yo'nalishlardagi istiqbolli rejalar muhokama qilindi. Shundan so'ng oliygohimiz rektor vazifasini bajaruvchi Eldor Shermanov va rektor Alpaslan Ceylan o'rtasida hamkorlik shartnomasi imzolandi. Keyin esa martabali mehmonlar folklor chiqishlari va institut kino pavilyoni faoliyati bilan ham yaqindan tanishdi. Aytib o'tishimiz lozim, ushbu oliygoh dunyoning eng kuchli top 1000 talik oliygohlar ro'yxatida 801-chi egallagan bo'lib, universitetda o'qish mutlaqo bepul hisoblanadi. Hurmatli kuzatuvchilar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar mushulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Omon bo'ling.